Yosiga sho'ng'igan so'zlar ovozga aylanib yurtni tutungsiz. U axir erk deya munglarga to'lgan, munglarga burkangan O'zbekistonda ko'klamni uyg'otgan boychechak bo'ldi. Qishlarga o'rgangan O'zbekistonda la'natlab yolg'onni, erksiz xilqatni biz hurlik quyoshin yurarkan o'ylab, u parvoz ayladi kesib zulmatni buyuk Turkistonning osmoni bo'ylab. Garchand u bir bulbul Xudo alqagan bulbul qismatiga sodiq qolajak, lekin Tangritog'da sukut saqlagan burgutlar dardin ham kuyga solajak. Bo'g'zida cho'g'lanar qarang lovullab, ohanga aylanmoq istagan nafas, hattoki uyatdan barg yozar gullab, aldov novdasidan to'qilgan qafas. Bulbuldan do'stim bor mening ey do'stlar, uning qo'shig'iga quloq tuting siz. Sukut daryosiga sho'ng'igan so'zlar ovozga aylanib yurtni tuting siz. Mustaqillikdan oldin nashr etilgan she'riy to'plamlardan birida men bulbulman, chamanimdan ayirma deb yozgan edi Dadaxon Hasan. Ahdida sobit xonanda neki jabru sitam bo'lmasin, chamanidan ayrilmadi. 1990-yilda Turk dunyosi vaqfi tomonidan Turkiston bulbuli deb e'lon qilingan Dadaxon Hasan hamon oramizda umrining nuroniylik pallalarini yashamoqda. Xonanda qo'shiq kuylashdan to'xtagan bo'lsa-da, u yaratgan qo'shiqlar yangi avlodlarni ham o'zbeklikning, turkiylikning sharafini qalbiga joy etib ulg'ayishlariga bemisl hissa qo'shqusidir.